durma. Yaxşım. Bugün onun için en qonchli kunlardan biri. Çünkü mehribonlari, yakka yolg'izlari, qizlari singlimizni güzel kunlarida mana shunday qonchlarida sherik bo'lib turibdilar. Bundan biz ham juda ham xursandmiz. Farzandingizni sog'inchli quchoq loyihasi musofirdagi mehribon bir insonni hamda mehribonlari, duogo'ylari, onajonlar nomlaridan singlimizga chiroyli quvonchlash uchun hozir dugonalar bilan birgalikda nishonlab o'tiribdilar. O'tirgan joylariga kirib boramiz, ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Sizmisizlar? Kelyapsiz. Assalomu alaykum, hormali. Qo'ygan kuni ani men qo'rqib qolsam. Nimaga? Hayr o'tirishdi. Yura yuring. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizmisizlar? Yaxshiman. Ahmad, mehribonlaringiz hamda sizni yer ko'kka ishonmaydigan bir inson bor ekan. Bizni loyihaga kim murojaat qildi deb o'ylaysiz? Taxmin qilib ko'ringchi. Avomlar? Yana sizni yaxshi ko'radigan biror bir inson bormi? Senam, kim? Oybek avomlar. Sizni yaxshi ko'radigan musofirdagi Oybekjon akamiz men uchun juda ham qadrli. Men bir narsani so'rar edim. İlohim 100 bahorni qarshi olganimda ham bugungi kunda qanday kulib turgan bo'lsa, ana shunday kulib turishini men so'rayman deb niyat qilib, bugun siz uchun mana shu suratingizni tushirib, mehr to'rtini buyurtirdilar. Mana shirinlik sizga hamda har doim eslab yurishingiz uchun mana shu ayiqchani olib keldik. Mana ayiqchani ko'rganda o'zi ekanini eslaysiz degan niyatimiz, mana sog'lasiz bo'l ekan. Qo'ndingizmi? Hamda siz uchun mana yana bitta go'zal sovg'a, yaqinlaringiz nomlaridan. Rahmat. Qabul qila olasiz. Taassurotlar qanaqa sizni hozir? Bilmadim, kulmaganmisiz. Aytib qo'yish, aytib qo'yishmaganmidi? Yo'q, sezib qoldim, kechgan vaqt endi tasavvur qilib ko'rmagandim. Bo'ladi, o'ylamagandingiz-a? Yo'q, bu mayda tug'ilgan kuningda opamlar atadilar. Atayin bilib qolmasligingiz uchun opam harakat qildilar. Opa, bugun bu qiz bilan birgalikda sizni ham xursandchilik kuningizda. Bugun 18 bahorni qarshi oldingiz-a? Adashim, 16 bahor. 16 yil avval siz quvongansiz, mana shu qizaloq dunyoga kelganda. Mana shu qizaloq dunyoga kelganda birinchi dilga nimani tukkansiz? Xudodan nima so'ragansiz? Umrni so'raganman, xursand bo'lganman. Baxtli bo'lsin deganman. Shu niyatlaringiz, tilaklaringiz. Qizim yaxshi inson bo'lsin, ishonchi oqlasin. O'zbekistonga xizmat qiladigan, davlatimizga xizmat qiladigan farzand bo'lsin. Shu Oybekkaga ham rahmat. Tanjonlari sog' bo'lsin. Kutilmagan sovg'a bo'ldi. Siz ham kutmoqlingiz-a, lekin men iltimos qildim, onangizdan chaqirtirdim, men o'zim nomerini olgan edim. Opa, qizingiz qaysi kasb egasi bo'lishini ko'proq xohlar edingiz? Bar ona xohlaydi-da farzandidan. Mana xudo xohlasa katta hayotga qadam qo'yishni boshladilar. Nimaga yig'laysiz? Mayli, yig'lang. Har kuni bugun kabi quvonch yoshlari bilan yig'lang.
İndi peşenizge yozganda yaxshi inson bo'lsin, davlatimizga xizmat qilsin. Faqat sizga rahmat aytadigan inson bo'lsin. Bugun mana bu yerda juda ham ko'plab sizni yaqinlaringiz turishibdi-da. Sizga güzel niyetlerini bildiraman deb. Siz juda ham mehribon ekasiz. Siz agar yaxshi bo'lmaganingiz shuncha inson sizni hurmatingizdan bugun sizni quvonchingizga sherik bo'lishmas edi-da. Dilingizga degan niyatlaringiz. Mana shu qizimiz chiroyli bo'lib yurib, shunda go'zal bo'lib yuraversinlar, o'qishlarga kirsinlar, abilarni doim xursand qilib, rahmat nomalarini olib beraversinlar. Qarang, sevinchdan bularni ham ko'zlariga yosh kelyapti. Biz juda ham xursandmiz. Dilingizga niyatlaringizni bildirasizlarmi? Güzellik hiç qachon tark etmesin. Sizge en oliy tilak o'qing. En yaxshi niyatlaringiz amalga oshishini tilab qolaman. İlohim. En yomon ko'rganingiz shu kunda bo'lsin. İlohim, baxtingizni ko'rsinlar onangiz. Onangiz baxtlarga doimo sog' bo'lib, umringiz uzun bo'lib, bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuravering. Hamesha kulib turing. İlohim. Hayot yo'li umr va umrlari ravon va keng bo'lsin. To'siqlardan qiynalmay o'tish nasib qilsin. Bugün sizden ham tuğlayan gününgüz. Qo'shaloq bayram bo'lib ketdi deydi. Ha, iloyim, birgalikda bugungi kunni qanday nishonlagan bo'lsanglar, hammamiz ham qaraymiz bir kun. Yuz bahorga kirganingizda ikkalanglar xuddi mana shu kun kabi birga o'tirib, eslaysizmi? 16 bahorni qarshi olganimda mana shunaqa chiroyli kunni birga nishonlagandik deb eslashlarga nasib qilsin. Opajon, dilingizdagi niyatlaringiz. Baxt va omad hamisha tark etmasin. Ilohim, eng yomon kuningizni mana shunaqa quvonchliklar bilan o'tkazsin. Baxt tilayman, sog' bo'ling. Singlim, onajoningiz uchun dilingizda ayta olmagan biror bir so'zingiz bormi? Biz onalarni oldiga ko'p boramiz farzandlar nomidan. Farzandlar onasini juda ham yaxshi ko'radi, lekin dilidan chiqish qiyinda aytish. Juda ham qiyinda. Onangiz uchun ayta olmaydigan biror bir gapingiz bormi? Abi nima xato qilganimiz, men kechiring. Nima xato qildik? Yaxshi ko'raman. Nima xato qildik, qizim? Shahzodaxon. Bitta baralla ayting. Bizga ayting, mana bizni tomoshabinlar yaxshi ko'rishadi. Yaxshi ko'raman, bitta ayting. Sizni yaxshi ko'raman. Ana, onun uchun bundan boshqa vaqt kerak emas. Bundan boshqa kerak emas. Bugun sevinch yoshlari, opa, bu sevinch yoshlari. Sizda onalari borligidan bugun bu qisinim quvonyaptilar. Doim bugungi kun kabi quvonchga hayotingiz to'la bo'lsin. Mehribonlaringiz doim sizni yoningizda bo'lishsin. Siz bir narsadan quvoning, sizni mana shunday yoningiz ustularingiz bor. Sizni har qanday qiyin ahvolga tushganingizda ham sizni yoningizda turadigan onangiz borlar. Oybek aka ham aytdilar. Men juda ham yaxshi ko'raman. Ilohim, bizni baxtimizga doim umr uzoq bo'lsin degan so'zlarni aytdilar. Xursandmisiz? Agar sizni qalbingizga xursandchilik ulashgan bo'lsak, biz o'zimizni baxtiyor deb hisoblaymiz. Bitta tabriklaymiz deb qo'yaylik. Rahmat, salomat bo'linglar. Agar shu nimani jo'natganga ham Allohim, topkalariga Allohim barakasini bersin. Esa nima Rossiyadan yetib kelsinlar.